Tinchlikmi aka? Ikki tarafga parda qo'yyapsiz. Shumi? Parda qo'yyapsiz. Qani parda? Qani parda? Hujjatlarni taqdim eting. O, taqdim etaman, tinchlikmi? Parda qo'yyapsiz. Qani parda? Qani? Qayerda turibdi u? Qayerda turibdi? Qayerda turibdi? Qayerda turmadimi? Yo'q. Xudo ursinmi? Nima deysiz siz? Men sizga aytyapman, erkak kishimizda, erkakman deb turib qo'ydim aka, yordam qiling demay qilaman. Nega ham pastkacha ham qilganman yordam. Baqirmang gap. Men senga aytyapman, alam qilyapti hozir, ko'zim bilan ko'rib gapiryapman. Sensiramang meni. Sensiramang meni. Erkakmisan? Erkakman. Ha. Nima meni erkakligimni so'rashni to'xtatding? Men sen parda taqib olgansan. Parda taqqanimi? Joyda xolis turibdi. Yoping. Pastga tushasan. Eshikni yoping. Tushasan pastga. Eshikni yoping. Men senga ber. Nima siz o'zingizcha sensirab gapiryapsiz? Nechinchi yilsan? Nima ishingiz bor sizni? Men so'rayapman. Yo'q, xo'p, nima ishingiz bor sizni? Nechinchi yilligimni? Ukam qatarsiz. Nechinchi yil? Siz nechinchi yilsiz? Men 78man. 78 bo'lsangiz nima haqqingiz bor sizni? Men nima deyishim kerak? Yo'q, eshigimni yoping birinchi o'chirda. Hujjatlarni taqdim eting. Taqdim etaman. Majbursiz etishga. Majbur emasman. Hujjatni taqdim etishga majbursiz. Siz nima uchun to'xtatyapsiz? Pardan uchun, mani hozir. Mana. Xo'p, nima bor? Ikki tarafda ham pardan. Parda marda yo'q. Ukajon, men xolisim bor. Yo'q, xo'p, agarda pardachang turibdi. Pardachang pastda turibdi. Mayli, uni men javob beraman endi bu yoqqa. Yo'q, xo'p, siz borku, o'zi nima? Hujjatlarni taqdim eting. Parda qo'yib olganingiz uchun to'xtatyapman, o'rta haydovchi. Yo'q. Yo'lda qatnov xizmati turganingiz uchun to'xtatyapman. Mana ana yerda turibman, savoldan joyingizni o'z sizga narishini. Siz nima, narishini bitta men qilyapman. Siz o'zingizga javob berasiz. Siz nima o'zingizga javob berasiz? Javob beraman. Siz eng minimum borku, siz ichki ishlar to'g'risida qonunni bilasizmi? Bilaman. Bilasizmi? 8-moddasida nima deyilgan? 8-moddasida siz o'sha chumoq haydovchini sikib tashladi ekan. Bilammi senga? So'kinma anaqa. Nima tan olmayapsan? So'kinma. Bilatlama, so'kinma. Ona pardasi. Hozir bar sharmandan chiqaraman shu yerda. Men seni sharmandangni chiqarmasam kesib tashlayman aytib borku. Mana shu so'kinganing uchun. Kesmasang ayolmisan? Kesmasang ayolmisan? Men syomka bilan gaplashyapman. Men ham syomka bilan gaplashyapman. Sen nima deysan? Nima so'kinasan? Nima so'kinasan? Parda bo'lgan taqdirda ham borku, nima so'kinasan? Nima uchun parda? Nima eshigimni ochasan? Telefonni.